Mana do'stlar, Mana do'stlar, Videomizni- Qamchiq dovonni cho'qqilarida turibmiz. Perval, Qamchiq dovonlarida o'zimizni Pervalda Asrorbek mana rosa tog'ni uchida yana bitta Yo'lashda tog' bor ekan, o'sha tog'ni ustida turib mana Xudo xohlasa mana o't do'stlar deb mana hammaga yaxshi niyatda mana. Zo'r joy mana. Tursun akam ham yetib keldi mana nihoyat. Ha. Hazil huzul bas bir necha kilometr tepada turibmiz. Dahshat. Taxminan Taxminan bo'lsa kerak bir 500. 500 kamida. Sheriklardan 500 tepada biz. O cho'qqiga, uzoqdagi cho'qqini ham ko'rsatib. O'sha cho'qqiga chiqaylik deyapman. Qani mana. Deyapsiz xudo xohlasa. Mana shu cho'qqilarga. Dahshat. Mana hozir biz turgan joyimiz o'tirsa yaxshi chiqar ekan. Mana. Mana u salqin joylari juda baland ekan. Bu quyosh tushib turgan joyi bizga boringki bir 5 kilometr qoldi shekilli kamida. Asrorbekdan mana. Asror. Mana yoqda bitta sherigimiz mana kelyapti.